Assalomu alaykum. Mana, xudo xohlasa, 27 nasosimizni mana bittasini chiqardik. Xudo xohlasa, kanaldan. Anvar munosib bo'ldi. Xudo xohlasa, suvimiz chiqdi. Hozir bitta suvni ko'ramiz. Xudo xohlasa, montajlar. Mana shunaqa ketgan 100 150 metrga. Mana shu holatda ketgan. Hozir suvini hozir bitta ko'ramiz. Xudo xohlasa, layk yoqsa, bitta layk, подписка bosib qo'yamiz. Suvini ko'ramiz hozir.